Farg'onaning Neftchi klubi murabbiyi Vadim Abramov ozodlikka O'zbekiston futbol federatsiyasi OFF uni futboldan chetlatganidan bexabar ekanini aytdi. Xabar tafsiloti bilan men Sirojiddin Islom. Ozodlik bilan suhbatda taniqli murabbiy OFF uni futboldan chetlatgani haqidagi xabarlarni internetdan o'qiganini, bu haqda uni hech kim xabardor qilmaganini bildirdi. Ну, я не знаю, это в интернете все это, поэтому мне сложно комментировать что-то. Hozircha bilmayman. Bularning bari internetda tarqalibdi. Meni chetlatganlari haqida hech kim rasman xabardor qilgani yo'q. Men umuman tushunmay qoldim. Kim mening nomimdan yozyapti? Mening nomimdan intervyu berishyapti. Tushunolmay qoldim. Har holda chempionat tugagandan beri hali hech kimga intervyu berganim yo'q. Mening chetlatilganim haqidagi bu gaplarning qaysi sababdan tarqalganini tushuna olmayapman, dedi Vadim Abramov. 16-dekabrda O'zbekiston futbol federatsiyasi rasmiy sayti theuff.com nashr etgan qaror izohida Vadim Abramov noma'lum muddatga futboldan chetlatilgani bildirilgan. OFF qarorida Abramov OFF va OSPFL hamda ularning rasmiylari shaniga nisbatan noto'g'ri fikrlar bildirganligi uchun futboldan chetlatilgani ta'kidlanadi. Biroq Vadim Abramov futbol federatsiyasidan unga hech kim hech narsa demaganini aytdi. 15 числа было совещание, я присутствовал на нём. Мне тоже ничего не сказали. 16-го вот вышло в интернете вот этот комитет. 15-dekabrda majlis bo'ldi. Unda ishtirok etdim. Menga hech narsa deyishmadi. 16-da esa internetda mana shu xabarlar tarqaldi. Shuning uchun bu vaqtda sizga nima deyishni ham bilmayman, dedi Vadim Abramov. Uning ma'lum qilishicha, Neftchi klubi izoh so'rab OFFga murojaat qilgan, ammo u hozirgacha rasmiy javob qanday bo'lganini bilmaydi. O'zbekistondagi taniqli murabbiylardan biri Vadim Abramov O'zbekiston terma jamoasini 2011-yili futbol bo'yicha Osiyo Kubogi yarim finaliga olib chiqqandi. 2017-yil sentyabrda OFFni 12 yil boshqargan Mirabror Usmonov iste'fo berdi va uning o'rniga O'zbekiston Milliy Olimpiya Qo'mitasi vitse-prezidenti Umid Ahmadjonov OFF rahbari etib saylandi.